qonunchilikka muvofiq davlat organlar va tashkilotlarda jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ish olib boruvchi xodimlarni o'qitish va ularni malakasini oshirish tartibi belgilangan. Unga ko'ra malaka oshirish kursida o'qitish vaqti 12 soatni tashkil etadi. O'quv yuklamasining umumiy hajmi quyidagilarni tashkil etishga qaratilgan faoliyat yo'nalishlariga muvofiq taqsimlanadi. Murojaatlarni qabul qilish, ro'yxatga olish va ko'rib chiqish, murojaatlar bilan ishlash.